din erkinligi borasida alohida to'xtalib o'tishimiz kerak qur'oni karimda bu borada bir qancha oyatlar nozil bo'lgan xohlagan iymon keltirsin xohlagan kufr keltirsin lekin biz zolimlarga do'zaxni va'da qilyapmiz ya'ni kufr keltirib zolim bo'lganlar do'zaxga boradi lekin bu dunyoda majburlash yo'q ansorlardan birlari bor edi o'g'illari nasroniy bo'lib ketdi nasroniy ekan u o'g'illarini koyishga tushdi o'g'illarini musulmon bo'lishga majburlashga tushishdi al aorlar shunda oyat nozil bo'ldi au billahi dinga majburlash yo'q haq botildan ajradi ana kim tog'utga kufr keltirib allohga iymon keltirsa u ishonchli tutqichni ushlabdi deya oyat nozil bo'ldi ushbu oyat kalimaning sababi nuzullari bor boshqa ham lekin rivoyatlardan birida de shuki demak ansorlar o'z farzandlaridan ba'zilari nasroniy bo'lgandan yo rasululloh biz jannatga bular do'zaxga kirib ketsa qarab turaveramizmi deyishganda shu oyat nozil bo'lgan ekan rasul akram alayhisalotu vassalomning din boshqa din ahllariga bag'ri kengliklari g'azotlarda ham namoyon bo'lgan o'tgan galgi suhbatlardan birida abdulazim domlamiz g'azovatlar sariyalar haqida kerakli tushunchani berdilar biz unga tafsilotga kelishmaymiz ana yani o'sha g'azavotlarda tayinlangan gaplardan biri ibodatxonani buzmaysan rohiblarni o'ldirmaysizlar deganlar shu joyda bitta nuqta hisob nuqta bor agar islomdagi o'sha g'azovatlar ba'zi bir g'ayri dinlar islom dushmanlari yani yoki tushunmagan johillar davo qilayotgandek e'tiqodga qarshi urush bo'lsa agar birinchi bo'lib rohiblarni o'ldirish kerak emasmi birinchi bo'lib ibodatxonalarni payhon qilish kerak emasmi agar o'sha janglardan maqsad e'tiqodga qarshi urush bo'lsa shunday qilinar edi boshqalar shunday qilishganku boshqalar musulmonlarni ibodatxonalarini payhon qilishadi ularni eng birinchi bo'lib imomlarni olimlarini o'ldirishadi nega chunki kurash o'zi dinga qarshi' bo'lganda bo'lgani uchun lekin islomda e'tiqodga qarshi u bo'layotgan jang e'tiqodga qarshi emas balki zulmga qarshi bo'lgani uchun rohiblarga tegilmagan qurol ko'tarmasaki ularga tegilmagan bu ham uzo ularga bo'lgan bag'ri edi